Этворыңызны, айнан, Малайзиядағы Субанк Джая шақырдаге спорт аренаге қаратамыз. Өзбек боксшылары іштирокыдағы профессионал жаң кечасы ташкил етілген. Ва албатта бүгінге кечаның асоси жаңге хам юртымыз Кудратулло Абдықахаров іштирокыдағы WBC Silver Kamar үшін өткізілген басуның рақибы Венгриядан Лазло Тот әншегіне тәжірибәлі боксшы ринг анонсер қазір айнан мәне шу вақия хақыда мәлім қылмақты махалли мәне шулай әжайып ринг анонсер әлі Майкл Баффер илон қылды. Demak, bugungi reportajni hamkasbim Sardor Rahimov bilan birgalikda olib boramiz va albatta Sardor mana o'zi kamdan-kam holatlarda biz Malayziyadan reportajlarni tashkil qilamiz. Bugungi jang qanday bo'ladi, nima deb o'ylaysiz? Albatta, assalomu alaykum qadrli do'stlar, boks ishqibozlari. Haqiqatan ham siz bilganingizdek Malayziyada boks kechalari yaqin-yaqindan boshlab tashkil etila boshladi. Vladimir Boxing kompaniyasi mana shunday promotorlik kompaniyasi bor va mana shu kompaniyada Qudratulla Abduqahhorov ishtirok etadi. Aynan uning ortidan bir nechta yurtdoshimiz bu promotorlik kompaniyasiga a'zo bo'ldi. O'ylaymizki, bugungi jangda hali mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan Qudratulla Abduqahhorov Lazlo Totga hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Lekin ungacha albatta reyting janglari o'tkaziladi va ularda ham bir qator yurtdoshlarimiz ringga ko'tariladi. Aytib o'tamiz. Qudratulla Abduqahhorov albatta kechaning markaziy jangida undan tashqari Azizbek Abduqahhorov, Jasur Ahmadjonov, Ulbek Sobirov, Murodjon Yoqubov va ayollar o'rtasidagi bahs ham ko'zda tutilgan. Yurtdoshimiz Gulasal Atoqulova ham bugun ringga chiqishi ko'zda tutilgan. O'ziga xos tarzda tashkil etilgan boks kechasi albatta bu yerda eliminatsiyalar, yorug'lik shoulari asnosida bokschilarning chiqib kelishini ko'ryapmiz. Va dastlabki bahs ishtirokchilarini kutib olamiz. Endi bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, hozir ketma-ketlikda janglar o'tkazilishi kerak. Va yurtdoshimiz ringga chiqib kelmoqda. Agar bu albatta bu yerda o'sha reyting jangi deb aytib o'tdik, lekin ahamiyati jihatidan anchagina muhim hisoblanadigan bahs va bu debyut janglarini o'tkazayotgan bokschilarimizdan biri Ulug'bek Sobirov. Yo'q, to'g'rirog'i Ulug'bek shungacha 3 marta ringga ko'tarilgan. Bugun esa debyutant bu Murodjon Yoqubov. Ulug'bek Sobirov uning raqibi Xamish Vakinyo. Bu bokschi Tanzaniyadan ham professional boksda yangi bokschi emas, ya'ni bundan avval bir nechta janglarni o'tkazgan. Ha, professional ringda 19 ta jang, 12 g'alaba, 6 mag'lubiyat, 1 durang ham bor. Ulug'bek Sobirovda esa hozir o'tkazayotganingizdek 3 ta jang va barchasida g'alaba qozongan. Tajribali raqibiga qarshi jang olib boradi yurtdoshimiz. O'ylaymanki, ruhan ham bokschilarimiz bu bahslarga tayyor. Ulug'bekni tanishtirishdi. Referi ring markaziga taklif etyapti bokschilarni. 6 raundlik jang. Referi Fraud Wong Prarmet.
qisqagina qoidalarni yodga solgan kishi bo'ldi. Va demak, birinchi raundga start berildi. Yaxshi. Birinchi urinishning o'zida yo'q Ulug'bek hozir chap qo'ldan aniq zarba yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Ketma-ket jeblar ancha o'ziga ishonch bilan harakat qilyapti. Vakilimiz mana bu yerda ozgina himoya usullarini ham qo'llayapti va mana bitta jiddiy kombinatsiya raqib yiqtildi. Muvozanatini yo'qotdi, hisob ochildi. Knockdown, qadrli do'stlar. Jang boshlanishi bilan bir necha soniyadan keyin dastlabki knockdown vakilimiz zarbasidan keyin raqib yiqtildi. Har bitta zarbasiga imkon qadar kuchlanish berishga harakat qilmoqda. Bu yerda bo'y borasidagi ustunlik yaqqol sezilib turibdi Ulug'bek tomonida. Va aynan oldi qo'l ishlatgan holda raqibini o'ziga yaqinlashtirmaslikka harakat qilmoqda. Biroq yaqin masofada jangni olib borishdan ham tap tortayotgani yo'q. Ammo himoyani esdan chiqarmagan holda zarba o'tkazib yubordi Ulug'bek va mana bu yerda tana qismiga berilgan zarba hozir referi yana hisobni ochdi. Ajoyib uppercut usulida. O'zi bundan oldin ham yo'q, bo'ldi. Raqib o'rnidan tura olmadi. Hisob yakuniga qadar va mana qadrli do'stlar, mana shunday tarzda vakilimiz dastlabki raundning birinchi qismida yo'q, ya'ni birinchi yarmida raqibini ishonchli tarzda mag'lubiyatga uchratyapti. Mana o'sha zarba chap qo'lda. Chap qo'lda uppercut usulida berilgan zarba va raqib yengildi. Kamis Vakinyon aslida hozir referi ogohlantirmoqchi edi. Qarang, bir necha marotaba ko'rsatdi, boshini balandroq ko'tardi va buni sezdi Ulug'bek. Chap qo'lda sayt o'tganingizdek yon taraflama uppercut zarbasi. Ulug'bek Sobirovning dastlabki raundning o'zidayoq g'alabasini nishonlashga sababchi bo'ldi. O'ylaymizki, mana shunday ruhda barcha yurtdoshlarimiz bugungi kechada janglarda ishtirok etishadi va g'alabalarni nishonlashadi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, biz raqibni tajribali deb aytib o'tgan edik. 19 ta jang o'tkazgan, g'alabalar ham bo'lgan. Shunchaki bir o'tadigan bokschi emasligi, ya'ni bor yo'g'i 3-chi jangini o'tkazayotgan bokschi ringga unga qarshi ko'tarilishi, albatta bu yerda promotorlar ham o'ziga yarasha tavakkal qilishgan, chunki baribir tajriba o'z so'zini aytadi, bilamiz. Ulug'bek Sobirov vakillarimizdan biri ajoyib g'alabani qo'lga kiritayapti. G'alaba texnik nokaut bilan. Aynan mana shunday tarzda uning o'sha janglari qaydnomasiga kiritiladi bu bahsi. Birinchi raundning o'zida yo'q. Masalani o'z foydasiga hal qildi. Va qadrli do'stlar, aytib o'tganimizdek, mana bokschimiz sal bo'lsa ham chiroyliroq tarzda chiqib keldi raqibiga nisbatan. Va nihoyat, Jasur Ahmadjonov, qadrli do'stlar. Bu yerda ham raqib ancha tajribali, 31 yoshda, Jasur 21 yoshda. Bo'ylar balandligi deyarli teng. 63,5 kg vazn og'irligi Jasurning. Bu Jasur bungacha 3 ta jang o'tkazgan, 3-tasida ham g'alaba qozongan. Va uning raqibi 29 ta jang, 7 ta g'alaba. Jasur Ahmadjonov tanishtirildi. Hozirgi aytib o'tganimizdek, Jasur Ahmadjonov 3 ta jang, 3 ta g'alaba, 2-tasini muddatdan avval yakuniga yetkazgan
Анча джидди, джасур, бу, джанга, канди рухи холотта келган лиге маълум, албатта игитларимиз хар бир джангда максимум натижа кўрсатишга ҳаракат қилишади. Рой Мухлис Индонезиядан. Дастлабки сониялардан кўряпмизки, Джасур рақибга ишлаш имкониятини беряпти. Демак, рақибнинг жиддилигини ўрганиб чиққан ва бу ерда таваккал қилмасликка қарор қилганга ўхшайди. Жуда яхши. Рақибнинг зарбасига чап берди, комбинатсион ҳужум. Зарбалар кетма-кетлигини амалга ошириб кўрди. Чап қолда яхши хук зарбаси. Ва мана бу ерда энди индонезиялик боксчи ҳимоялангишга мажбур, лекин у ҳам ўз навбатида ишлаётганлигини кўряпмиз. Ҳа, бу ерда шунчаки калта кийиш учун чиқадиган боксчи йўқ. Бу кўпинча боксчиларимиз осон рақибларга қарши ринга кўтарилади дейдиганлар учун. Ha, haqiqatan ham qarang, o'rta masofani tanlashdi har ikkala bokschi. Yaxshi o'ng qo'lda zarba, lekin qarshi hujumda raqib ham zarba yo'llayapti. 8 raundlik reyting jangi qadri do'stlar. Aynan jahon reytingida yuqoriroq ko'tarib olish mumkin. Bilasizmi, hozir 6 raund deb aytib o'tishdi, lekin rasmiy ma'lumotlarga ko'ra bu yerda 8 раунд деп белгиленгенде хаймайлы. Ортамаски унгача бармайды. Хар икеласы зарбага огырлык күчләнеш беришкә хәрәкәт кылмакта чап кул. Яхшы зарба юллады хәзер Джасур ва бу ердә Ласки прост чай калды, дәвам иттерш кирәк. Яхшы. Он кулда зарба, ләкин ул кадәр күчле емас. Бер нәрсәсе хәзер қондырмоқта. Ахмаджонов ҳимояни умумайстан чиқарётгани йўқ. Қанчагина қийин аҳволга солиб қўйди. Бир нечта аниқ зарбалар йўллаган ҳолда Ахмаджонов рақибини давом эттириш керак ҳозир. Ринг марказига ўтди боксчилар. Ринг четидан қочиш кераклигини жуда яхши сезиб турибди. Рой Мухлис ҳам бос нафасни рослаб олади албатта бундай кетма-кет зарбалар йўллагандан сўнг. Яхша, тана қисимга ҳам эътибор бериш керак. Джасур рақиб очияпти тана қисмини. Асосан ҳимояни бош қисмга қаратмоқда. Рой. Яхша. Оң қолда. Ажойиб кросс мана бу ерда чап қолда аниқ зарба. Ва Джасур тинимсиз. Ҳозир зарбалар йўллаяпти. Ва биринчи раунд якунланишга 10 сония қолганда Джасур Ахмадҷонов чап қолда йўллаган зарбаси рақиб бурчакка тақалган ва кетма-кет йўлланаётган зарбалар ёғдуси. Мана бу ерда рефери диққат билан вазиятни кузатяпти, лекин биринчи раунд якунланганлиги учун Рой Мухлис менимча техник мағлубиятдан қутулиб қолди. Қутулиб қолди ҳақиқатан. Чунки жавоб қайтармаётган эди. Ochig'i hozir referi hisob ochishni kutib turgandim, ammo menimcha u ham o'yladi, so'nggi soniyalar o'tib borayotganini inobatga olgan holda bu yerda imkon berdi qaysir ma'noda Roy Mukhlisga. Qarang, yana bir bor aytib o'taman, quvontiradigan holat bu Ahmadjonovning himoyaga jiddiy e'tibor qaratayotganligi, raqibni o'qiy olayotganligi, har bir jabhada va chap qo'lida bir emas bir nechta kuchli zarbalar yon taraflama. Kerak paytda o'sha hujumga o'tadi va orada raund o'rtalarida bir marotaba o'sha chuqur himoyaga o'tib ketdi raqibga imkon bergan holda. Hozir ikkinchi raundga chiqmasligi ham mumkin Roy Mukhlis, uning signallari ko'ramiz qanday xulosa chiqaradi. Lekin shu bilan birgalikda Ahmadjonovning bor kuchi bilan zarba bermayotganligiga ham e'tibor qaratish kerak, chunki baribir kuch asrayapti, u bilmaydi voqealar qanday rivojlanadi, raqibning zarba ko'tarish imkoniyatlarini ham son sifatga aylanadi baribir. Lekin albatta mana ikkinchi raund bor oldinda, agar ikkinchi raundni o'tkazsa uchinchi raund muddatidan oldin o'zining quvvatini ketkazib charchab qolishdan nima hojat, o'zining rejasi bo'yicha ishlashda davom etadi Jasur. O'ylaymanki bu reja o'z samarasini beradi. Roy esa qarang, har bir zarb o'ng qo'lida yon taraflama berayotgan yoki to'g'ridan berayotgan zarbasiga imkon qadar kuchlanish berishga urinib ko'rmoqda. Qarang,
خب بر ضربه بنن جنگ تعدد نخالیت موقع خیلی یخشه خوزر احمد جانف وضعیت نو طولق نظاره کلیبتو تنه حرکت یاردامه ده ضربه لرگه چپ بیر موقع قول خمایه از خم یامانه مز خجونگه ترولینیت کم پایت ده براز جسور خمایه ازنو ضعیف لشتره پوییبتو بندن رقیب بعض وضعیت لرده فایده لن موقع هیچ کسی یک بود بوکس بیرده رقیب خم ضربه بیرده بنده تیار بولش گرک جده یخش اون قولده توردن یونالتلگن ضربه آرقه چکنش که مجبور رقیب خوزر یاندن بیرلگن کچلی ضربه زوکتر گده بود که نزدیک سونه صفت که ایلانتر موچه یعنی کت مکت باش لده راوند نین خالی کنچی یرمه خم او تو بارمه امده قین اخوالده، انچگین قین اخوالده روی حتی که اوشه آغر ضربالرن یولش که خمی پیان تا بال میبته چپ خواله تنه قسمه، باش قسمه یونالش نو ازگرترگن خوالده ساب تاکش گرک چونکه جده هم کب ضربه اتگذی بیبارده اوزه این دایت ماخ چیدم خایله روی مخلیس که مخلیس بولو پلانس شکل لده چونکه کت مکت آغر ضربالرن اتگذی بیقلگنه یوغده آخره سل جسورنین براز ترتو بارگردندن که داره زربدن که نمیست ترتو بارگردندن که یقل دیو اما اورنن تر آلماده چونکه کچک آلماده کپلب زربالرن اتکازی بارده خواه اولو بیکتن فرقی دارا جسور احمد جانف جنگی که راوند دارم ایده اما برینچ راوند هم توگش ممکنه ده وزنگیز گوخ گیلندینگیز حقیقتن هم ریجه از هسته جنگ اوت گزده جسور احمد جانف آردخچه حرکت یک بلا پرکشلیک یک برچاسه یه نبر بار آیت بودانیز ریجه از هسته کورن ترکتو بیرده اوزگه خواست تکتیکه بار خمایه دایم اتبارده بولگن منه بیرده دورس روی مخلیسین کچی قال مگنه ده آیاده ترشکه و آخر آقابت یقلده دیمان که یه نبر وکیلمز جسور احمد جانف تورتینچ غلبه و چینچ نکاود اوز جنگ ده غلبه قازاندم هم Ladies and gentlemen, this action has come to an end after 1 minute 49 seconds of round number 2. Your winner by way of technical knockout from Uzbekistan, Jasur Akhmatjanov. Demak, qadrli do'stlar, super yengil vazn toifasida bahslarda qatnashgan Jasur Akhmatjanov ikkinchi raundda texnik nokaut bilan g'alaba qozonyapti.